Hello, yes, hello. Bugun xonalarda ozgina aylanamiz. Siz bilgan va bilmagan xonalar, bu kafelar. Bugungi vlogim shu haqda. Bunaqada ketdik. Bugun ikkita manzilni bosib o'tamiz. Birinchisi azon kitoblari. Azon bu kafe ochilyapti. Hozir u milliy bog'da. Hozir mana ishlarim bilan ketyapman. Undan keyin почти hech kim bilmaydi, deyarli hech kim bilmagan kutubxonaga boramiz. Ya'ni Abdulla Qodiriy muzeyiga. U yer juda ham chiroyli. Ko'pchilik Alisher Navoiyni biladi, lekin bu kutubxonani bilmaydi. Bu yerga ham borib aylanib kelamiz. Azon kafesiga keldik. Bu kafesiga. Bizning buni olib. Hozir ko'z. Hamma koronavirus maskani emas, yo'q, foydasi yo'q. Uyoqda ikkita uchta eshik bor ekan-ku. Nima uli? Xonalar. Direktorskiy xonada hozir kirganimda o'nta bir to'g'ridagi xona hamma bor. To'g'ridagi xona hali bitmadi. Mana nomas. Men chap ko'rganingizda yana bitta xona bor. Mana bitta to'g'ri kiradigan xona. Bir xona deymi? Keyin yana to'g'ridagi xona bor, o'yna. Yetkinlar. Bu yerda endi o'tirgan gap suvgasmi? Faqat narsa yeganga. Narsa. Kitob olib o'qish, dars qilish. Lekin keyin agar qaysi bir kitob kerak bo'lib qolsa, sotib olib o'qishingiz.
gapirib oling. Hammaga salom. Madina mani vlogimni pastdan izladi. Xullas, hozir biz Abdulla Qodiriy muzeyiga boramiz. Kutubxonasiga, Turon kutubxonasiga boramiz. Kutubxonani ko'pchilik bilmaydi. Faqat milliy kutubxonasini bilishadi. Xo'p. O'shanga biz o'shga ketamiz, xullas. Madina jinni. Yaqinlashtir buni sekin. Beşlik. Bir yada ikilik. Bir yada birlik. Bir yada yana ikilik. Памятник. Абдулла Қодири. Art school. Art school ekan, ne bu? Nari tomoni bo'lsa kerak. Arabistondan, Misrdan yurganga o'xshaymiz. Ana birinchisi mas u yerdan kelganda, ikkinchisi ekan, ikkinchisi bu yer muzey, bu yer kutubxonasi. Shundan kiradim bilmadim endi. Qoch qolamiz. Batu. Abdulla Hamid. Uncha zo'r. Mana bir qori turish. Oldim. Abdulla bilan. Mana ham krashim bor. Bu mana. Mahmud Hoja Behbudiy. Love you. Taqat. Atrof trat. Turon kutubxonasi zami. Mana. Mana bu yer bolalar o'qish zali. Adabiyotlarni saqlash. Uncha zo'r. To'xtab tur, birga kiramiz. Bu yer o'quv markazi ekan. Vay, dahshat, juda chiroyli. Ana ko'rsatasiz. Chiqib ko'rsa bo'ladimi darvonga? Yo'q, majid chiq. Mana sanitarga olaman. Mana sitilnik. Bunchalar zo'r. Ha. Nimadir bilan maxluq. Krasavitsa.
qoldim Narvonga. Qaraylik, qani qiz zo'r. Mana. Mana shu yerda o'tirib dars qilsak bo'ladi. Narvonga chiqib qolib, ana shu jumla maxluqdagi bola rasmiga tushib kelsa ham bo'ladi. Qaraylaringiz. Men kitob o'qimaganman, buni bilmayman. Prosta ko'rinish yo'q. Xuddi shu savol, nima, xuddi atvet javobga men ham roziman. Qo'shilaman. Sizchi, sizchi baxtli shu tafsilotlar. O'shaga. Botga hamma ham kelavermaydi. Bot hamma ham kelavermaydi. Oybek, oybek, yugurishim qiyin ekan. Voy, men chiqdim-ku. Tafsilotlaringiz yoqdimi? Juda. O, shu kitob. Bunda yuruqsi bo'lmasa ekan. Bu o'tirsam qaraylar, kabutda dars o'tiribdilar. Tarbiyaviy soat. Tikda chiqqan, endi to'rtta chiqdi. Men qo'rqaman. Balantiga chiq. Ay, Zinatulla. Keldik. Juda ham chiroyli. Lekin qanaqadir bar bo'lgan shu gullarni o'ziga ko'rishmanda shunaqa muzeylar bilan nomida shunaqa arda qilganlarimizni bilishmadi. Juda chiroyli. Albatta kelinglar. Juda chiroyli. Mahmudilla. Yangi bloklarda ko'rishguncha, xayr.